Nechi puli bo'ldi aka bu 15 kunda tug'adigan? 40 million. Birinchisigami yo ikkinchisiga? 4 kura 40 million bo'libdi. Abror aka, nechi pul bo'ldi ikkitasi? Buqasi 18, mana 18 million 300 ming bo'libdi buqasi. Xunajinchi? Xunajinni bilinmas ekan mana. Ikkalasi ham shu es. Buqasi targ'il ekan. Aka, ona bola nechi pul bo'ldi? Nechi puldan qaytdi? Nechinchisi bolasi aka bu? Uchinchi bola 8 kura. Aka, ukalar mana qaytibdi. Uchinchi bola 8 kura. Puli-chi aka? Puli nechi pul? 22 million. Xo'p. 22 million. Bo'lishi nechi pulga, qanchaga beramiz aka? 20 ga? Bolasi xunajin. 20 million bo'lsa beraver akalar. Akam. Assalomu alaykum Koroskan chorva aziz obunachilari. Bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohidon mol bozoridan o'z video syomkalarimizni olib boramiz. Kanalga like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Akam, xunajin nechi pul bo'ldi? 16 million 500 bo'libdi. Aka, sigir nechi pul bo'ldi? Nechi puldan qaytdi aka? 44,5. Necha oylik bo'g'oz? 15 kunda tug'adi mana shved xunajin, ikkinchisiga bo'g'oz ekan. 44,5 dan qaytibdi. Nechi pul bo'ldi aka sigirlar? Sotilmadi, qaytibdi. Bugun Shohidon mol bozorida nimagadir kosot. Akam, nechi pul bo'ldi ovoz? 21 million bo'libdi mana yemga tayyor qirg'iz buqa. Oyoq qo'llari kelishgan, suyarli. Bo'l. Nechi pul bo'ldi akam? Mana shu qaytdi mana shu. Nechi puldan qaytdi? 13,5 million so'mdan. 13,5 million. Ha, Telefon sotiladi. telefon nomer qo'yamizmi? 88lik. 88lik. Hop. 938 938 3003 ko'chatnasi. 3003. Sifati ham a'lo. Mana tagilari ham zo'r ekan. Kim o'zi noldan sigir qilaman deydigan bo'lsa, shu nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Sotilmay qaytibdi mana buqamiz. Bo'ylari shu 1.50 atrofida. Yemga tayyor. O'zi где-то bir 50% tayyor holatda ekan. Aka, novvos nechi pul bo'ldi? Akam shofir ekanlar, bilmas ekanlar. Tayyor mana. Onaxon qushxonaga ketdi. Aka, novvos nechi pul bo'ldi? Hozirda nechi pul? 2,9. 2 kam 9 million bo'libdi mana novvos. Bo'ylari shu 80 atrofida. Aka, nechi pul bo'ldi? Nechi puldan qaytdi? Necha oylik bo'g'oz? Mana 8 oylik bo'g'oz 33 milliondan qaytibdi aka, to'qol. Uchinchisiga bo'g'oz ekan. Akam, novvos nechi pul bo'ldi? 14 millionga sotilmabdi mana. Akam, nechi pul bo'ldi? Nechi pul bo'ldi? 15 million 200 ming bo'libdi mana. Xunajon yemga tayyor holatda. Mana legenda Shopir akamiz kelyaptilar, legenda. Dunyo bo'ylab zakaz qilyapsizlar, yuraveradilar. Aka, nechi pul bo'libdi novvoz? Nechi pul bo'libdi? Bo'l. Aka, jupi nechi pul bo'ldi, Sherxon aka? Qanchadan qaytdi? 22 million. Bu narigisi oldingisi 24 milliondan qaytibdi. Akam, novvoz nechi pul bo'ldi? 11 million 700 mingga sotilmabdi, qaytibdi mana. Akam, nechi puldan qaytdi? Mana kelgan novvosimiz. Tayyor. Nechi pul bo'ldi aka novvos? 33 million bo'libdi. Bo'ylari 1.52, 1.53 atrofida. Yemga tayyor, 40% atrofida tayyor ekan o'zi. Aka, bunisi nechi pul bo'ldi? 19,5 million bo'libdi mana. Qirg'iz novvosimiz. Aka, ukalar. Bir jup avlikol kelyapti mana. Akam, nechi puldan bo'ldi, sotildimi? Uchtasini 27 dan berilmadi. Ikkita avlikol, bir dona Greenford. Uchovi 27 milliondan berilmabdi. Bo'ylari 1.10, 1.15 atrofida. Telefon nomeri aytamizmi? 94 298 2000. Доставка bor. Bo'ldi. Bunaqasidan Serob aka, Avlikol, Greenford, Semental qanaqasidan kerak bo'lsa, shu nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Заказ undan 100 ta, 150 ta ham topib berishaveradi. Aka, necha pul bo'ldi? Sotishmabdi. Akam necha puldan bo'ldi? Sotilmay qaytibdi. Aka, Novvos necha pul bo'ldi? Ikkitasi 53 million bo'pti mana. Bo'ylari 1.30 atrofida. Yemga tayyor holat. Oyoq qo'llari kelishgan baquvvat variant. Mana Shopir akani ajoyib kelyaptilar mana. Necha pul bo'ldi aka ikkitasi? Mana ikkitasi 27 million bo'pti. Bo'ylari 1.10 atrofida. 1.7, 1.8 ham chiqadi. Egasini olmang. Bo'ldi aka. Necha pul bo'pti aka bunisi? 18 million bo'pti mana. Yemga tayyor novvosimiz. 27 million bo'pti. Bo'ylari 1.37 atrofida mana. Yemga tayyor. Sal oriqroq ekan. Chiroyli qarovini qilsa zo'r bo'ladi. Necha pul bo'ldi aka? 15 million bo'pti xunajinimiz mana. Yemga tayyor holat. Aka, bo'g'oz qanchadan qaytdi? Qo'y so'raganimizda 29,5 ga chiqdi deyishyapti. Birinchisiga 8 oylik bo'g'oz ekan. Aka, Rohim aka qanchaga sotilmadi? 29 Assalomu alaykum. Telefon nomeri qo'yamizmi? Qo'yamiz. Nechchili? 95lik. 95lik. 153 153 0096. 0096. Satiladi. Satiladi aka, mana shu birinchisiga bo'g'ozimiz, доставка si bor. Bo'l. Aka ukalar, bozorimiz qizimoqda. Videoga like bo'lsa, obuna bo'lsa esdan chiqmaysiz.